بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İbn Recep Hanbeli rahmetullah'ın Letaiful Maarif kitaplarından okuyduğumuz dersimiz devam ediyordu. Bugün senemiz 15. Dekabr 2019. yıl. Kış faslidagi mavzu. Şunga yetib kelgandik. İmam Ahmed Abu Said al-Hudri radıyallahu anhu'dan rivayet kıladılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Kış müminin baharı. Ve Bayhaqi ham başkaları ham rivayet qilgan bu hadiste. Ve bazı lafzlarda qo'shimcha yana keladi, aytgan ekanlar. Çünkü kış ne mana? Tunu uzun, kunduzi bo'lsa, tunu uzun uni qoyim qilishadi. Ya'ni bemalol uxlaydi, bemalol kechasini turib ibodatini qiladi. Kuni bo'lsa qisqa, uni ro'zasini tutadi degan ekanlar. Shuning uchun ham mu'minni bahori deyilyapti-da, ya'ni gullab qoladi degani, mu'minni amali. Demek qisht mu'minning bahori bo'lganligining sababi chunki to'at ibodat bo'stonida yayraydi mu'min deyapti. O'tlab, ya'ni mazza qilib bemalol ibodat qiladi. Va ibodat maydonida kezadi. Ya'ni har xilini qilsa bo'ladi qishda ibodatni. Va uning qalbi yengil amallar bog'larida sayr qilib sarguzasht qiladi. Ya'ni oson bo'ladi demoqchi. Masalan, roza ham oson, qiyom layl ham osonda qishda. Chunki uxlaydi, bemalol turadi, roza tutsa kunduzi qisqa. Xuddiki jonivorlar bahorda o'tloqda o'tlaganda yayraganidek yaylaydi deyapti mana. Mu'min ham qish faslida. Ana shuning uchun mu'minning bahori deyilyapti. Semiradi haligi hayvonlar, jasadlari tuzaladi. Mu'minni ham xuddi shunday. Qishda dini tuzaladi deyapti. Semirib, yaltirab iymoni tuzaladi-da. Alloh oson qilgan to'atlar bilan. Mu'min odam qishda uni kunlarini ro'zasini tutishga qodir. Hech mashaqqatsiz tutoladi. Tashvishsiz tutoladi, ro'za ajri hosil bo'ladi. Och qolmaydi unaqa qishdi kuni odam, suvsamaydi. Chunki kuni qisqa, ustiga salqin, unda ro'za mashaqqatini sezmaydi odam. Va Musnad va Tirmiziyda kelgan ekan, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar. Qishda ro'za tutish salqingina g'animat degan ekanlar. Ya'ni osongina o'lja deganida, osongina o'lja. Abu Hurra radhiyallohu anhu aytar ekanlar. Men sizlarni salqingina g'animatga yo'llab qo'yaymi deganlar, osongina o'ljaga. Yo'llang deyishdi, shunda aytgan ekanlarki, qishda roza tutish degan ekanlar. Endi bu ma'nolar kecha biz aytgan narsalarga zid emas. Ya'ni yozda kun roza tutishga salaflar haris bo'lgan dedik-ku. Chunki bu endi qishda roza tutmaydi degan emas. Bu uni ustiga xos odamlarga aytdik biz uni. Yozda kun rozasini tutish kerak deganda. Xo'p, demak, bu salqingina g'animatligining ma'nosi bu jangsiz, mashaqqatsiz, qiyinchiliksiz hosil bo'ladi degani. Bo'lmasam, urushdagi g'animat salqingina bo'lmaydi-da bu, og'ir ya'ni. Mana roza sohibi yoki qishda ibodat sohibi shu g'animatga shunchaki erishadi, hech qanday mashaqqatsiz, sof holda erishadi. Afvon degani, ya'ni shunchaki erishadi unga. Ammo kechalarini qoyim qilish bo'lsa qish faslida, chunki kechalar uzun. Nafs unda uyqudan nasibasini oladi bemalol. 12 soat bo'lsa kechasi 6 soat uxlasa yetadi-da. Keyin turib ibodatini qila oladi. So'ngra shundan keyin namozga turadi. Va namozxon odam o'sha Qur'ondan virdini hammasini o'qiy oladi. Mana bu dalilki, ya'ni mu'min odamni virdi bo'lishi kerak Qur'ondan. Kechqurun o'qishligiga. Hop, mayli, aslida bu kishining gapi dalil bo'lmaydi, hadis emas, lekin nima bo'lganda ham ulamolarda qadimdan virdlari bo'lganda hammasini kechqurun o'qiydigan ma'lum bir miqdorlari bo'lgan. Virt degani shu. Va nafsi insonni mana qish kunida uyqudan nasibasini oladi bemalol deyapti. Va keyin insonga ehtiyoji bo'lgancha uyqusi va shu bilan Qur'onidan virdiga erishishligi jamlanadi. Ikkalasini ham eplay oladi demoqchi. Va unga ham dinini foydasi hosil bo'ladi, ham badanining rohati hosil bo'ladi. Ha, masalan mana yozda bittasini eplab bo'lmay qoladi-da.
Ya uyku neyiple bu meydi? Ya virtti uyku bu meydi? İkilesini hem kış kıyım buladı yazdı. Yahya ibn-i Muaz kelamlardan kilada etkene gelirler. Tün uzun. Onu uykuyun bilen kıskartır varma diyen. Yani uklası adam tüm bir bereke uktet de. Ve İslam pak. Onu günahların bilen iflas kıma diyenler. Hop indi yazdı keçeleri bulsa ana o başka. Yani o kıskamaz. Çünkü kısa uzunmaz mı şey diyor. Uzunmaz yazdı keçeleri. Çünkü o kıskalığı ve ıssıklığı için adam ki uyku galip geliverdi yazdı keçeleri de. Hem kıska hem ıssık. Ve nafs nasibasını alolmaydı keçenin hammasını uxlamasa yozgi kunlar. U tursat bo'ladi yoz, uni hammasini uxlashga to'g'ri keladi. Va unda endi qiyomlar qilish katta mujohada talab qiladi odamdan. Ya'ni jiddiy kurashish kerak bo'ladi odam. Gohida o'zi bu erisha olmaydi ham, imkoni ham bo'lmay qoladi erishlikka, ya'ni yozgi kun amalga erishlikka. Chunki u juda ham qisqa bo'ladi. Inson gohida virdini qila olmay qoladi debdi. Xususan masalan bu ülkeden ülkeye hem qarab farq qiladi. Mana Rossiyaga o'xshagan joylarda bo'lsa, yoz kuni o'zi kechalasi 2 soat, 1 soat bo'lib, ba'zi joylarda bo'lmaydi ham. U xuftonni o'qish ko'zor bo'lib yuradi o'zi odam. Va Ibn Mas'uddan rivoyat qilingan ekan. U kishi aytgan ekanlar: "Marhabo ey qisht. Unda barakat tushadi va unda tun qiyomga uzun bo'ladi" degan ekanlar. Ya'ni uzoq vaqt qiyomlay qilish imkoni bo'ladi. Va unda kun ro'zaga qisqa bo'ladi degan ekanlar. Va yana u kishidan marfu tarzda ham kelgan bu gap, lekin marfuligi sahih emas. Ya'ni Rasululloh aytdilar deb rivoyat qilgan joyi sahih emas, u kishining o'zlarining so'zi tarzidagisi sahih. Hasan Basriydan keladi u kishi aytgan ekanlar. Mu'minga qisht qanday ham yaxshi zamon. Uning tuni uzun, qiyomlay qila oladi. Kuni qisqa, ro'za tuta oladi degan ekanlar. Va Ubayd ibn Umayrdan keladi. U kishi agar qish kelsa aytar ekanlar: "Ey Qur'on ahli, sizlarni kechalaring qiroat uchun uzun bo'ldi mana. O'qinglar endi va kunduzlaring roza uchun qisqardi, tutinglar endi" der ekanlar. Shuning uchun mana qish kunini qiyomul layli yozgi kunini rozasiga teng keladi. Chunki yozgi kuni kun uzoq, roza qiyin, qish kuni tun uzoq. Qiyomul layl ko'pda. Ana shu uchun aytayaptiki, qishti kunini qiyomul layli, yozgi kuni ro'zasiga teng ajrida ya'ni. Ana shu uchun ham Muoz radhiyallohu an o'layotgan chog'larda yig'lab aytganlar: "Men nimaga yig'layapman? Men kunduzlari tashnalikka, qishti kechalarida bo'lsa qiyomul layl mendan ketayotganiga yig'layapman" deganlar. Mana shu Muoz so'zlaridan dalil borki, hozir u kishi qishti kechalarini qiyomul laylini yozdi. Tashnalik yani ro'zasiga tenglashtiryaptilar buni. Va ulamolar bilan ularda oldida zikr halqalarida tiz cho'kib o'tirib, ilm majlislari qila olmayotganim uchun yig'layapman deganlar. Ya'ni Muoz radhiyallohu anhu ulumlardan avval. Va Mu'dod aytgan ekanlar. Bu kishi Mu'dod ibn Yazid al-Ijli. Bu kishi obid zot bo'lgan ekanlar. O'sha kishi aytgan ekanlar xullas agar uch narsa bo'lmaganda, uch narsa, bu narsalarki doma ul havajir, yozgi kunlari ro'za tutish va qishti kunlari qiyomul layl qilish va Allohni kitobi bilan tahajjud qilish lazzati bo'lmaganda, men asalarini erkagi bo'lsam ham menga farqi yo'q degan ekan. Ya'ni bu bilan hasharot bo'lsam ham menga zarari yo'q demoqchida. Men shu narsa bilan quvonaman demoqchi. Odam bo'lganimdan ana shu narsalar qila olish bilan quvonaman. Endi tun kechalarida qiyomul layl qilish nafsga ikki jihatdan og'ir baribir. Birinchisi, nafs bu to'shakdan sovuqda qattiqda turib qiyomul layl qilishdan alam chekadi. Endi hozir biz issiq uylarda yashab sezmaymiz buni. Avvalgi zamonda kapada yashab odamlar yaxshigina sezganda buni. Issiqqina ko'rpani tagidan chiqisi kelmaydi hech kim ibodat uchun. Davud ibn Rushayd aytgan ekanlar. Ba'zi birodarlarim kechqurun verdini o'qigani turdi namozga. Qattiq sovuq kechadi. Ustida yirtiq kiyimi bor edi. Sovuq urgandan yig'lay boshladi haligi kishi. Shunda bir qichqirig'ni eshitgan ekan. "Ha, seni biz turguzdik, anovlarda uxlatdik, endi bizga yig'laysanmi?" degan ekan. Alloh tomonidan eshitilganda bu ovoz.
Yani senga bir ne'mat beryapti Alloh. Qiyomulayl qilish ne'mati. Ana qancha odam yotibdi uxlab. Buni shukr qilish tuniga voyvaylaysanmi deganda yig'lab ya'ni. Abu Nu'aym rivoyat qilganlar bir rivoyatni. Endi ikkinchi sababi, ya'ni qishda og'ir kelishini tahajjudni. Chunki tahoratni kamol qilish qiyin bo'lib ketadi deyapti. Xususan suv sovuq bo'lsa, havo sovuq bo'lsa, sovuqdan inson alam chekadi. Sovuq qattiqligida tahoratni kamol qilish eng afzal amallardan. Sahih Muslimda Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar: "Men sizlarni Alloh xatolarni o'chiradigan darajatlarni ko'taradigan bir amalga yo'llab qo'yaymi?" deganlar. Ular aytdiki, "Albatta ya Rasululloh, yo'llang" deyishdi. Rasululloh aytdilar, "Yoqimsiz bo'lishiga qaramay tahoratni kamol qilish." Ana shu ham katta, demak, Alloh xatolarni o'chirib darajatlarni ko'tarishga sabab bo'ladigan amaldan. Ikkinchisi, masjidlarga yurib borish, qadamni ko'paytirish. Bu ham har bir qadamga hasanot va gunohlar o'chiriladi. Va uchinchisi, namozdan keyin namozni kutish, ya'ni farz namozdan keyin yana boshqa namoz kelishini kutish. Ana shu ribot deganlar. Ya'ni ribot ajriga teng. Chegarada musulmonlarni diyorini qurg'lash jihod ajriga teng, ya'ni. Maqsad bu hadisda mana bizga hozir birinchi bo'limi kerak. Ya'ni tahoratda sovuq bo'lishiga qaramay, yoqmasligiga qaramay kamol qilish bu ribot ajriga tenglashtirilyapti. Va Muazzim Jabal hadislarida keladi radhiyallohu anhu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Rob azza va jallani tushlarida ko'rdilar. Alloh kishiga aytdi: "Ya Muhammad, oliy guruh, ya'ni farishtalar jamoati nima haqida talashyapti, tortishyaptilar?" Shunda Rasululloh aytgan ekanlarki, darajat va kafforatlar haqida. Ya'ni qaysi gunohning darajasi kafforatga, qaysi savob gunohga kafforat bo'ladi va qaysi savob darajatlarda ko'taradi, ana shu haqida farishtalar suhbat qilyapti deganlar. Kafforatlar, Alloh aytgan ekanki, shunda ya'ni kafforatlar bu yoqimsizligiga qaramay, yoqimsiz vaqtda ham tahoratni kamol qilish degan mana. Va jumalarga qadam bosish. Bir rivoyatda jamoatlarga deb ham kelgan ekan. Va namozdan keyin namozni kutish. Yuqoridagi hadisning o'zi bu. Agar kim shuni qilsa, yaxshi yashaydi va yaxshi o'ladi deyilgan ekan. Yaxshilik bilan yashaydi, yaxshilik bilan o'ladi. Va xatolaridan shunday toza bo'ladi, onasi tuqqan kundagidek deyilgan ekan. Bu kafforatlar demak mana gunohlarga. Endi darajatlar ko'tarilishi bo'lsa, uning uchun nima qilish kerak? Taom yedirish kerak odamlarga. Salomni yoyish kerak va odamlar uxlab yotganda namoz o'qish kerak va ana shu hadislarni zikr qilganlar. Va yana Imom Ahmad va Tirmiziylar rivoyat qilishgan ba'zi rivoyatlarda isbag'ul wudu fis sabarot deb kelgan ekan. Sabarot degani qattiq sovuq degani. Va qattiq sovuqligida demak, tahoratni kamol qilish bu iymonni eng oliy xislatlaridan. Ibn Sa'd buni isnod bilan keltiradilar. Umar radhiyallohu anhu o'g'li Abdullohga o'zlari Umar vafot etayotganlarida nasihat qilib aytgan ekanlar: "Ey bolam, sen iymon xislatlarini lozim tut." Shunda o'g'illari so'radi: "U nima iymon xislatlari?" deganda aytgan ekanlar: "Yozning issiq kunida roza tutish va dushmanlarni qilich bilan o'ldirish, musibatga sabr qilish va qishning kunida tahoratni kamol qilish" deganlar. Erinmay, ya'ni. Va bulut kunida namozni tezlatish. Nima uchun? Chunki inson hali bor deb o'tirib, qazo qilib qo'yish mumkin-da, quyosh ko'rinmaydi. Bulut kunida namozni tezlatish. Ya'ni itroq qilish degani bu. Va radg'atul xobalni tark qilish. Miyanayni tegadigan balchiq degan radg'atul xobal. Bu nima? Miyanayni tegadigan balchiq. So'ragan ekan Ibn Umar, u nima edi miyanayni tegadigan balchiq deganda, shurbul xomir deganlar. Mana shuni tark qil. Ana bu iymonning kamol xislatlaridan. Va Avza'i Yahya ibn Abu Kasirdan rivoyat qiladilar. 6 xislat bor. Kimdaki ular bo'lsa, iymonni kamol qilibdi deganlar. Birinchisi, Allohning dushmanlariga qilich bilan urush qilish. Yozli kunda roza tutish. Ikkinchisi, uchinchisi, qishning kunida tahoratni kamol qilish. To'rtinchisi, bulutli kunda namozni ertaroq o'qib olish. Beshinchisi, talash tortishuvni tark qilish, o'zingni rostgo'yligingni bilib tursang ham. Ya'ni men rostgo'yman desa, bo'ldi endi chiqib yeyishaver degani emas-da. Xususan ro'parasidagi odam ahmoq bo'lsa, unga teng kelmaslik uchun talash tortishuvni tark qilish.
Kengisi musibatni sabr qilish deganlar. Va yana bu marfu bo'lib rivoyat ham qilingan. Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu aytgan ekanlar, 6 xislat borki, kimda ular bo'lsa iymonning haqiqatiga erishibdi deganlar. Allohning dushmanlarini qilich bilan urush va yomuddajin degani bu ham shu bulutlik kun. Bulutlik kunda namozni ertaroq o'qish, yoqtirmasangda tahoratni kamol qilish va issiq kunda roza tutish, musibatga sabr qilish va rostgo'y bo'lib tursang ham talashishni tark qilish deganlar. Bir gapdan qolish deganida bu. Va Zuhd kitobida keladi Imom Ahmad Ato ibn Yasardan. Musa alayhissalom aytgan ekanlar, "Ey Robbim, sening ahling, haqiqiy ahling bo'lgan kishilar kim?" Ya'ni haqiqiy bandalaring deganida. "Seni arshingni soyasida sen ularni soyalantiradigan bandalaring kim?" deganda Alloh taolo aytgan ekan, "Ular qullari pok." Ya'ni haligi qulxonga belanmagan deydi o'zimizda ham. Birovni nohaq qul bilan azob bermagan. Qalblari toza. Ular shunday kishilarki, mening jalolatim yo'lida muhabbatlashganlar. Ular shunday kishilarki, men zikr qilinsam, men bilan zikr qilinadilar. Bu nima degani? Ya'ni masalan Allohning bandasi deb doim zikr qilinadi-da, yoki Allohning solih bandasi deb, yoki unga qarasa Alloh yuziga kelar odam. Ana shu men zikr qilinsam, men bilan ular zikr qilinadilar. Va ular zikr qilinsa, men ular zikri bilan zikr qilinaman. Yuqorida aytilgandek, ya'ni bunday qarasa Alloh zikri insonning yodiga keladigan bandalar. Mana shu dalilki iymon yuzda ko'rinadi. Bunisiga ochiq dalil ham bor haligi simahum fi wujuhihim min athari sujud oyati. Sajda asoratidan iymonni nuri bo'ladi yuzlarida degan. Ular yoqtirmasa-da tahoratni kamol qiladilar degan. Yoqimsiz bo'lsa-da ya'ni. Va meni zikrimga inobat qiladi, ya'ni qaytadilar. Xuddiki yo'lbarslar iniga qaytgandek. Ya'ni haligi yoki nusur deganda nima nazarda tutsa ham bo'ladi? Haligi burgut. Burgut. Burgut haligi iniga qaytib borgandek uchib-uchib. Ana shunda ular Allohning zikriga qaytib boradi. Va ular meni muhabbatim bilan yonadilar. Yaklufun degani o'zlarini shunday mashaqqat qilib qiyin edilar, ya'ni Allohning muhabbatidan. Yoki shu yonib talpinadilar. Xuddiki bola odamlarga muhabbat bilan talpinganidek. Va men harom qilgan narsalarga g'azablari keladi ularni. Agar halollansa, xuddiki yo'lbars agar unga urushilsa g'azabi kelgandek. Yoki yo'lbars urushsa o'zi hujum qilsa bir joyga g'azabi kelgandek, ular shunday g'azablari keladi. Yuqorida o'sha nusur burgut ekan, biz buni namirga almashtirib yuboribmiz, ya'ni namir keyin kelyapti. Va yana Davud ibn Rushaytdan rivoyat qilinadi, u kishi aytgan ekanlar. Bir odam sovuq kechada turdi, namozga tahorat qilaman deb. Sovuq tegdida yig'lavordi qattiqligidan, alami kelibdi. Shunda unga nido qilingan ekan. Endi bu ham Allohning bir rahmatida, unga yordam berilish uchun, shu ibodatiga targ'ib qilinish uchun Alloh unga nido qilyapti. "A sen rozi emasmisan? Ularni uxlatgan bo'lsak, seni turg'izgan bo'lsak, endi bizga yig'laysanmi?" degan. Alloh senga shunday yaxshilik deb qiyomlar berganligiga. Yuqorida ham o'qidik. Shuning uchun ham mana yarim kechada tahorat qilishga harakat qilish, tahorat tahajjud o'qiyman deyish Rob taoloning roziligini keltirib chiqaradi. Va maloikalarga faxrlanadi Alloh. Mana bu endi sovuq qattiqligida yanada ta'kidlashadi. Ya'ni qaraylar deb Alloh yanada faxrlanadi maloikalarga. Musnadda va Sahih ibn Hibbonda Uqbat ibn Amir radhiyallohu anhu dan keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, ummatimdan ikki kishi bor. Ularning biri kechasi turadida o'zini muolaja qiladi, ya'ni urintiradi, harakat qiladi tahorat qilishga. Va uxlaganda odamda tugunlar bo'ladi. Agar shuncha harakat qilib tahorat qilsa, qiyinchilikka qaramay, boshqaga qaramay bir tugun yechiladi deganlar. Agar qo'lini yuvsa, bitta tugun yechiladi. Yuzini yuvsa, yana bitta tugun yechiladi. Boshiga mas totsa, yana bitta tugun yechiladi. Oyoqlarini yuvsa, yana bitta tugun yechiladi deganlar. Shunda Rob azzajalla parda ortidagi zotlarga, ya'ni maloikalarga aytar ekan, "Bandamga qaranglar, o'z nafsini qanday muolaja qilyapti." Ya'ni tuzatyapti o'zini. "Mendan bandam nimani so'rasa, ana unga der ekan endi." Shu odam shuncha harakat qilyapti-da.
Ve Abu Said hadislerde kiladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etken ekirler. Allah üçte taife kişiye karab külerken. Birincisi, kiçenin içinden turup, yakışılıp taharat kılıp, sonra namaz okuyun adamı. Demek için külerdi bugün karab. Bu kursanlı giden Allah Ta'ala. Yani razılı giden külerdi. Sebep çünkü nefsi yaktırken, üstsiz cahaya, uykunu terk kılıp, kinalıp, turup, taharat kılıp, namaz okuyup dedi. Yani de bu. İkincisi, bir adam secdede uklup kalsa. Bana bugün gibi Allah külerdi. Bugün de külerdi. Çünkü yatıval uklasayan bulardı. Kuzu kıymı yaptı. Yani de bu ibadetti. Yani çünkü Allah harap külerdi bana. Çünkü çelik harisliği gebendi aslında. Üçüncüsü, mağlup bulup kaçıyorken bir cemaatte işte cihatta turgan adam şimdi çapkır atta buladı o. Haklısı uyum kaçıp git oladı çapkır atı bulan. Lekin kaçmaydı. Hemme kaçsayam o atı bulan turadı. Yani şu adamın harap Allah külerdi deyilgen. Bunun sebebi bana bunun şu Allah'ta razılığını istep natija unga qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar jonini tikkanligiga. Abu Sulaymon ad-Doroni aytgan ekanlar. Bir kecha sovuq kechada men mihrobda edim, namoz o'qiyotgandim deyaptilar. Sovuq meni qaltiratib yubordi. Hatto shu ikki qo'limni birini sovuqdan bekitib oldim deb qilib urib olganda narigi qo'li bilan. Narigisi ochiqligicha uzayib yotdi qo'lim, ya'ni ochiqligicha turdi deyapti mana. Men kuzum ketib qoldi shunday. Bitta qo'li ochiq, bitta qo'li bag'rida qulab qoldi. Tushda ya'ni bir kishi unga qichqirib aytibdi. Ey Abu Sulaymon, mana shu musibatlangan, ya'ni sovurdi-yu bitta qo'lini. Sovuq tegan qo'lingdan gunohlarini olib tashladik. O'sha sovuq tegan qo'li qilgan gunohlarini. Agar narigi qo'ling ham sovuqda turganda edi, bolat uchun ya'ni. Undan olib tashlagan bo'lardik degan ekan. Demek Allah yolunda bana azar çekiş, günahlarda sakit buluşki sebep bulu yaptı da, bittersene aya gendi. Hani onu günahları alıp taşarınmadı. Narkisini aya mesela çıkar koyu gendi, hani onun için günahları alıp taşarındı. Şimdi bu şey Abu Süleyman'ın davranı etkene geldiler. Nefsim gibi şu kasam içtim ki, indi kaçan dua kısam, iki de kulümünü çıkarıp dua kılamandı. Aya meymen diken de sağ olamam. Sık bulsun, sağ bulsun, aya meymen diken. İmam Malik rahmetullah etkene geldiler. Safvan ve Süleym namaz okurdular keçesi. Kıştı günü de tamda namaz okurkenler. Yazı günü de olsa uyudu içi de namaz okurkenler. Yani o zaman akıl gibi alıp kalırsak aksini kılış gerekmez mi? Yani kışta tamda bala var mı yani soğuda? Yazı günü olsa salkın yine tamda çıkıp okusa yakışı. Lekin bu kişi şimdi akıl yaptılar yani. Aynen hani şu ıssık soğuğunu kas kılardılar ta ton geçe. Şimdi bunu uygulardılar. Sebabı şu uzun nafsını kıynaştı istegen yani. Suyun aytarkenler ki, mana bu Safvan'dan ter tukkanı, sen bunu yakşı bilesen ve onu ayakları işip gitti deyip aytarkenler. Yani uzlarını Allah'a bir fakir kıl kurs deyip, mana Safvan kulunu ki gençe kıl yaptı, şimdi sen acırdı ber deyip soradı da Allah'tan. Ayakları kuşunu şişip gitip, hatta ki misle sikt, yani çare çüşken bolarını ayakdaki bu kolardı deyipti de, ve kıyamlayla uzunluğu giden hani şimdi ayakları işip giterdi de yaptı. Sonra o kişi de o şey ayakları da yeşil tamırları zahir olup giterdi. Yani tamır çıkıp giterdi turur kendinden demek için. Ha, Safvan ve başka abidler hani şimdi kılık keçesi olar kışta, soğuk günde tünde bitti kıyımda namaz okuşarken. Soğuk olardı uykudan man kılışı için. Yani uklap kalmayılıkdı. Uzun hani kıynardı şuna kan. Bazılar eğer uxlasa uzun suvga otib olarken. Aytarken ki bu menge cehennem yeringiden osonroqdirken. Suvga tushganim cehennem yeringiga tushganimdan osonroqdirken. Atol Xurosoniy ashoblariga kechasi nido qilarkan. Ey paloncha, ey paloncha, ey paloncha, turinglar, tahorat qilinglar, namoz o'qinglar. Mana shu kechani qoyim qilinglar va kunduzini ro'zasini tutinglar. Bu sizlarga ertaga yeringni ichishdan osonroq. Cehennem yeringini. Va ertaga cehennemde temir parçalariga kishanlanishdan osonroqdirkan. Alvaha, alvaha, annaja, annaja. Alvaha degani, ya'ni shoshilish ma'nosida. Albidar, albidar. Shoshilinglar, shoshilinglar, najotga shoshilinglar, najotga shoshilinglar deb odamlardan shunday targ'ib qilardi, deyapti. Bir obid odamlar bo'lgan ekan, masjidda yotardi. Kechasi tahajjud o'qishar ekan.
Ulardan biri kechasi uyg'onib ketibdi. Qarasa birodarlar uxlab yotibdi. Shunda bir qichqiriq eshitgan ekan, masjid bir tomondan ovoz kelgan. Eh, ajab odamlarga. Bu ko'zlari qanday quvonyapti ularni. Man qorrat ayunuhum mato'ima gumdin ba'daha al-maut. Ya'ni qanday qilib ko'zlari uyqu ta'mini totyaptiki, undan keyin o'lim kutyaptiki ularni axir. Shunga qaramay qanday ko'zini uyqu totyapti ularni degan. Uzun qiyomul layl qilish osongina bir yordam va jahannamdan qutulishga eng yengil yaxshi yo'ldir. Alangalangan jahannamdan degan bir ovoz kelgan ekan deyapti. Endi bu har doim ham Allohning ovozi yoki bir parishtalar ovoz bo'lmaydi. Mu'min jinlarning ovozi ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun bunaqa narsalarni inkor qilishga ham shoshilinmaydi. Sahih hadisda hadis keladi Ibn Umar radhiyallohu anhu tushlarida ko'rganlar kimdir kelib u kishini olib ketgan. Hatto jahannamga olib borib jahannamni ko'rsatgan. Shu ko'rganlar. Hatto jahannamda bir odamlarni ko'rdim deganlar, taniyman ularni. Zanjirlarda bog'langan turibdi-kan deganlar. Va keyin bir parishta kelganda numardonlarga u kishiga aytgan, "Siz qo'rqmang. Siz bu ahlidan emassiz, jahannam ahlidan emassiz" degan. Keyin bu tushunib Umar opasi Hafsaga, Rasulullohning ayollari Hafsaga aytib bergan. Hafsa kelib Rasululloh sallamga aytib berganlar. Shunda Rasululloh ham ta'bir qilib aytganlar: "Ni'mar rajulu Abdulloh law kana yusolli min al-layl." Abdulloh, ya'ni Ibn Umar qanday yaxshi odam agar shu kechasi namoz o'qisa deganlar. Demak, mana shunchaki sahobaligiga suyab qo'ymayaptilar-da, do'zaxdan najot topishini, namoz o'qisa deyapti kechasi. Mana Ibn Umar radhiyallohu anhu shundan keyin kechasi uxlamas ekan, juda kam uxlar ekanlar. Hasan Basri aytgan ekanlar: ibodatning eng afzali tunning ichidagi namoz. Va yana aytgan ekanlar, Alloh azza va jallaga eng yaqinlashtiradigan amal ana shu degan ekanlar. Va yana aytgan ekanlarki, lekin ibodatlar ichida bundan-da og'irini topmadim men degan ekanlar. Xususan bardavom bo'lishda, ya'ni. Va Salamat ibn Kuhayl tushda ko'rilgan ekan. Va aytgan ekanlar shu tushda ko'rgan odamiga, men amallarning eng afzali qiyomillayligini topdim. O'lganlarda bundan sharafli amal yo'q ekan. Inson buni o'tgandan keyin bilar ekan-da. Va ba'zi salaflar chodirlar tiklanganini ko'rib qoldilar. Kimniki bu chodir deb so'ralganda, Qur'onni tahajjud qiluvchilarniki deyishgan ekan. Fakan ba'zalik laynam, shundan keyin uxlamagan ekanlar. Ya'ni o'sha ta'sirlanganda tahajjud o'qiyotganlardan bu kishi ham keyin uxlamagan deyapti. Mana solihlardan ba'zilari shunday kishilar bordiki, unga issiq sovuqda lutf bo'lardi Allohdan. Man yultof bih bo'lishga ya'ni shu. Ya'ni Alloh o'zi yordam beradiganlar bo'lardi. Lutf marhamatidan issiq sovuqda Alloh yordam beradigan, uni ibodatiga Alloh yordam beradigan odamlar bo'lardi. Masalan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu haqlariga duo qilganlar, Alloh undan issiq sovuqni ketkizishini. Yordamda mana bu kishining ibodatiga. Va shuning uchun ham u kishi qishda yozni kimni kiyib yurar ekanlar Rasulullohning duolaridan. Alloh u kishidan sovuqni ketkizib qo'ygan. Yozda bo'lsa qishdagi kiyimini ham kiyib yurar ekan, issiqni ketkizib qo'ygan. Va issiqni ham sovuqni ham sezmasdi deyapti. Demak, mana bunaqa narsalarni biz tabiiy o'ylab qo'yganmiz, go'yoki buni o'sha iloji yo'q, issiq bo'lsa isiydi odam, sovuq bo'lsa soviydi deb o'rganib qo'yganmiz-ku. Aslida demak, hatto shu narsalarni ham duo qilsa bo'lar ekan mana. Issiqni issiq qilma, sovuqni sovuq qilma deb. Ba'zi tobiinlarga qishda tahorat qilish og'ir ekan. Shunda Alloh azza va jallaga duo qilgan ekan mana, Alloh yengillat menga shuni degan. Shundan keyin u kishiga qishda suv olib kelinsa, issiqligidan tutib yotar ekan suv deyapti, bug'landi. Mana Abu Sulaymon Doroniy hajga ketayotganlarida yo'lda qattiq sovuqda bir cholni ko'rib qolgan ekanlar sahroda. Ustida yirtiq kiyim bilan yuribdi, sovuq sahro. Endi hammamiz bilaman sahroni sovuq qanaqa, shamol bo'ladi. Va terlab yurgan ekan lekin, o'zi yirtiq kiyimda, qishki kuni lekin terlab yuribdi. Abudan ajablanib so'rabdi yuqoridagi Abu Sulaymon. "Nima bo'lgan sizga?" desa, haligi chol aytgan ekan. "Bu issiq bilan sovuqlar ham Allohning ikkita bir maxluqi" degan ekan. Azvojalla. "Agar ularni Alloh buyursa, meni qurshaydi. Meni qurshashlikni buyursa, menga yetadi. Agar Alloh ularga meni tark qilishlikni buyursa, tark qiladi meni" degan. Issiq ham, sovuq ham bir Allohning maxluqi degan. "Men ana shu sahroda 30 yildan beri shunaqa yashayman" degan.
Soğutmaydı, ısımaydı ama. Allah minge soğuda uz muhabbetiden bir fayh, yani bir parça ki gizadı. Yani Allah muhabbetten ısımaydı muhçı. Kışta soğuda. Ve yazda bu ise uzunin muhabbetten bir salkınlık libasını ki gizadı Allah. Yazda soğuymaydı muhçı yani. Ve buna kılansı acarlanlıymaz. Münge en kettipte sahideli, şunu kiltirseler bulardı. Bana Huzeyfe radiyallahu anh'u da bugün hadise, Handak cengi de, hava kattık soğuk bugün. Rasulü sallallahu bar kafırlarda haberini bilip gildiğinlerde, kaltırıp gittim diken çıkışımda. Lekin bar kiginimce, kiyin hammamda bar kigin diye buldum diken. Hava kattık soğuk dedim o zaman. Hammamda bar gendik, soğuk sezmeye bar kildim diken. Bana bu daril ki demek, ısırdı soğuktu. Yani bu hazır şeyh etkendik, Allah hakla kendine tesellüt kıladı. Yani salat hakla kendine bu yadı. Bunu dua kısa, kitkisse bura diken narsa demek. Yani bir çölge, yani şeyhke etilin geneken, üstüde yırtık giyimle yürgen, kattık soğuk günde. Ha bir cöyde uzayızdı, tutsayız bulardı, soğuktan sizi saklardı dikeninge. O kuşuyen bana, şu Allah'ın muhabbetine kiriş, o kuşunun soğuktan saklaştığını bir bayit kılıp etkeneken bana. Yukarıdaki manadaki bir bayit buyum. Ama soğuktu top edigenler o ama adamlar buladı yaptı. Yani ammeten adamlar o soğuktan soğuk katı uğradı. Yani uşanakı adamlarga indi uzadan azardı soğuktu daf kılış gerek, istiş gerek, kim ki iş gerek diye yaptı. Ama ne işe demek ki de soğuk katış ve isp gitiş. Yani Allah da Allah bendelerge, ularge bendelerge, çorba hayvanlarda yümleri, cünlerden ısık kıyımlarda bir genliğine nimet deyip yapırken demek ki onlar semezdi muhçı. Yani kıyınç gerek soğuk otu adam. Allah da olay dedi. Yani çorba hayvanlarını yarattı sizlerge. Onda ısıklık var. Cünlerini kıyım kılışken de var. Çünkü hazır geçin ben tirlerden koca kurtgeler başkaları tikilinlerdi. Ve başka menfaatler var. Ve bunlardan iyi sizler diyen. Yani nimet hammesi. Ve yani Allah da olay dedi. Hayvonlarda yüngüleri, cünleri ve tüklerden sizler asoslar, yani cihazları olasılar, matohlar olasılar, bir müddet faydalanasılar deydi. Nimet bu yani. Abdullah ibn Mubarak rivayet qilgan ekanlar, Süleym ibn Amir'den, o kişi aytadilar, Umar ibn Hattab radiyallahu anh, kış hazır bulsa, ashablarını tekşirerkenler ve onlarga buyruk kılarkenler, kış hazır buldu. Kış düşman sizlerge, onge teorgerliklerini kurup, cünlerden, itiklerden, peypoğlardan olup teorlap kuyuylar, deyip nasihat kılarken askerlerge Umar radiyallahu anh. Ve cünlerde şiar ve disar kılıylar. Şiar diyene içki kıyım, disar diyene taşkı kıyım. Yani içki ve taşkı kıyımlardan ısık ısık kılıylardırken de, kıştaki kende bana teorlanıylardırken. Çünkü soğuk düşman, bu tez kirada sizlerge. Ve çıkışı bu sıkıyım bu kitarı kendilerler. Yani bir soğuk olsa adam düzenmek kitarı mı yani? Şimdi Umar bunu dedi yazgenlerinin sebebi Şam ahlige yazgenler bu maktubdu. Çünkü Şam okuşunun zamanında fethi bugün. Ve işte sahabelerge, başkalarge işte Şam'dan korkarlar okuşun. Şam'ın soğukudan da. Çünkü onlar hiç buna kayınca Şam'daki soğukudu urgenmegen bugün de Medine'de yaşayan başkalarında yaşayan. Şam'ın soğukudan azar çekip koyuşluğu mümkün bugün. Düşman degen değil mi? Şu, mecazi gap bu. Aslı Allah'ın bir mahluku düşmanmez. Lekin mecazi gap düşman demeyi yaptılar. Bu Umar radıyallahu anh'ını yani halkıge, askerlerge nasihat güyliklerden ve çıraylık ülerge itibar kigenden, rahimleri kilip şefkat kigen, ihtiyatlili giden deyip bana. Bu mesela soğutsin, kiyinesen dedi, kukuysa buladık yo. Lekin o şey ihtiyat bulup huttaki bolasıge karagen de karagen de halkka. Ve Ka'b radıyallahu anh'dan rivayet kıldılar. O kişi etken ekeller. Allah Teala Davud aleyhisselam'a vahiy kıyken eken. Seni soyalıp kalken bir düşman kili yaptı. Yani yakınlaşıp kalıp. Onge teorlandıgen. Şimdi Davud aleyhisselam, ey Rabbim. Kanaka düşmanım var. Aldığımda hiç düşman yok ki. Kim kili yaptı degen. Şimdi Allah etken eken var. Bana kış kili yaptı degen eken. Demek bir düşman bu. Uldurat da kanca adamı. Soğur buladı mesela. Keser buladı. Ha, demek bu buyurulgan narsa soğuktan saklanış, hatta ondan hiç narsa tiymesin diyemez. Yani soğuk tiyer adam ki. Bu hem zarar diyor. Yani umman soğuk tiymediğim bu alış. Bu hem zarar uzun vakte.
Mana ba'zi amirlar o'zini issiqdan ham sovuqdan ham mutlaq asrab qo'ygan ekan, hatto keyin badani uni sezmaydigan bo'lib qolgan. Ya'ni bu ham bitta zararda. Inson sezish kerak. Hatto keyin mana shu badan issiqda ham sovuqda ham hech sezmay qo'ygach botini buzilgan va tezda o'limi tez kelgan. Ya'ni odam hali paxtadek bo'lib ketishligi issiqda ham sovuqda ham hech o'zini voy-voylab asraverib tez buzadi odamni. Odam ya'ni yaramas bo'lib qoladi hech narsaga. Alloh taolo o'z hikmatidan shuning uchun bir issiq bir sovuqni dunyoda almashtirib turadi odam zotining manfaati uchun. Chunki issiq aralashmalarni parchalaydi odamda. Ya'ni tuzlar, yog'lar eritadi-da, yozgi kunda odamda hammasi bular eritadi. Sovuq bo'lsa qotiradi, juda ham suyulib ketgan, erib ketgan joylari bo'lsa badanni ichki a'zolarida. Qachon badan o'sha issiqdan hech narsani, sovuqdan hech narsani his qilmay qo'ysa, tezda buziladi unaqa badan. Sezish kerak, vaqtida issiqda ham sezib turish kerak, sovuqda ham. Shuning uchun ham buyurilgan narsa badanga ozor bo'laydiganidan saqlanish issiq sovuqda. U mutlaqo hali paxtadek bo'lib ketish emas. Chunki issiq ozor beradi, sovuq ham xuddi shunday ozor beradi. Bu bani odamning dushmanlaridan sanaladi. Abu Hazim Zohidga aytilgan ekan, siz juda qattiq qovoryapsiz ibodatlarda deganda, shunda u kishi aytgan ekanlar, qanday qattiq olmay, axir meni 14 ta dushman qurshab turibdi degan ekanlar. Endi ibodatni qattiq qilmay nima qilaman degan. Shunda u kishiga aytilgan ekan, bu xos sizda 14 ta dushmaningiz bormi deganda, yo'q, hammani degan. Aqli bor odam borki, hammani 14 ta dushman qurshab turadi degan ekanlar. Qanaqa dushman ular desa, aytgan ekanlar, 4 tasini mu'min, ammo 4 tasi degan ekanlar sanayaptilar qisqasi. 4 tasi birinchisi menga hasad qilayotgan mu'min dushman deyaptilar buni ham. Mu'min bo'lsa ham dushman bo'lib hasad qilgandan keyin. Ikkinchisi menga nafrat qilayotgan munofiq. Uchinchisi men bilan urushayotgan kofir. To'rtinchisi meni ig'vo qilayotgan, adashtirayotgan shayton degan ekanlar. Unta qoldimi? Endi mana bu insonni jindan-da bular. Qolganlari bo'lsa boshqa tabiatdagi mahluqotlardan ochlik mana bu bitta dushman. Tashnalik bu ham bitta dushman. Issiq bir dushman. Sovuq 4 ta bo'ldi. 5-inchisi yalang'ochlik, kiyim yo'qligi. Bu ham bitta dushman. 6-inchisi kasallik. 7-inchisi yo'qchilik. 8-inchisi keksalik. 9-inchisi o'lim. 10-inchisi do'zax. Mana 14 ta dushman meni qurshab turibdi deganlar. Men bu narsalarga tamomiy qurollangan bo'lsamgina bas kelaman. Qurollanish nima u? Aytayaptilarki, qurollanishga taqvodan afzal qurol topolmadi. Ibodatda ya'ni. Shuning uchun ham mana qarang, issiq bilan sovuqni dushmanlar jumlasidan deyaptilar bu kishi mana. Asmoiy aytgan ekanlar, arablar qishni qattiq fadiha deb nomlar ekan. Fadiha degani ya'ni charmanda qiluvchi, odamni ochib tashlovchi. Shunda o'sha bir ayolga, arobiylardan bir ayolga aytilgan ekan. Qaysi og'ir sizlarga? Qoyizmi, qurmi? Ya'ni issiqmi, sovuqmi? Qishmi, yozmi deilmoqchida. Qaysi og'irroq deganda, haligi arobiy ayol aytgan ekan, "Subhanalloh, man ja'ala al-bu'sa kal-aza." Subhanalloh, kim bu usni, ya'ni yozni aza, ya'ni qishdek qilyapti. Ya'ni bu bilan nima demoqchi? Yoz yaxshi demoqchi. Qish yomon demoqchi. Ya'ni bu yozga chidasa bo'ladi chunki. Ichini suvga tushib boshqa qilib chidaydi. Qishda chidash qiyin demoqchi ya'ni. Ya'ni qishni bu is deyapti-ku mana. Yozni bo'lsa issiqni aza deyapti-ku mana. Ya'ni ozroq ozroqda issiq o'lmaydi odam, lekin qishda o'lishi mumkin. Hech kim issiqdan o'lmagan, sovuqdan o'lganlar bor. Shuning uchun ham yoz yengilroq, qish yomonroq deyapti ya'ni. Ba'zi salaflar aytgan ekan, Alloh taolo jannatni sifatlaganda uni shunday bir yozlik sifat bilan sifatlaydi, uni qishlik sifat bilan sifatlamaydi shuning ham. Masalan, doimo salqin soyalar deb gapiradi-da, fislirin mahdud degani, va talhim mandud, va zillin mamdud, uzun-uzun soyalar, sidr daraxtlari qator terilgan va quyilgan suvlar qadaqlarga deydi. Va ko'p mevalar, masalan, qattiq muzdek sovuqlar demaydi hech qachon. Demak bu o'zi qish haqiqatdan ham bir dushman narsa degani. Jahannamda esa keldi qishni zikri mana. Va Alloh taolo
cennet ahlini sıfatıda aytadı. Ular cennette surlarda yonboshlab yotadilar. Unda na quyoshni, na ki izg'in sovuqni ko'rmaydilar deydi. Mana qish yo'q cennette. Demek ulardan qattiq issiq ham, qattiq sovuq ham mana nafi qilinyapti. Ya'ni inkor qilinyapti. Qotada aytgan ekanlar. Alloh bildiki issiqni qattiqligi azor, sovuqni qattiqligi ham azor, shuning uchun jannat ahlini ikkalasidan ham asrab qo'ydi. Abu Amr ibn al-Alo aytgan ekanlar. Men qishni yomon ko'raman degan. Chunki farzlar kamayib ketadi qishda degan ekanlar. Va huquqlar ketib qoladi, ya'ni ulgurmaydi hech qaysi ishga. Va faqirlarga kulfat ziyod bo'lib ketadi. Ya'ni xususan men bugungi kunda gaz deydi, svet deydi, o'tin deydi, ko'mir deydi. Va yana boshqa bir marfu rivoyatda keladi. Maloikalar qish ketsa xursand bo'lar ekan. Ketdi qish deb. Nega? Chunki qishda mu'min faqirlarga shiddat kiradi ko'p. Qiynalib ketadi mu'minlar yana. Lekin bu sahih emas, rivoyat sahih bir hadis emas, chunki lekin ma'nosi to'g'ri. Yana bir rivoyatda keladi. Yozlaringning eng yaxshisi issig'i qattiq bo'lgani deyilgan ekan. Yozligini qilish kerak-da, issiq qattiq bo'lishi kerak. Qishlaringning yaxshisi bo'lsa, sovuq qattiq bo'lgani degan ekanlar. Chunki qish ham qishligini qilish kerak, egalasi ham kerak. Maloikalar qishda bani odamga rahmi kelib yig'lar ekan. Lekin bu ham rivoyat jihatdan sahih emas, botil isnodi. Ma'nosi lekin to'g'ri, shuning uchun ham keltirilyapti. Ba'zi salaflar aytgan ekan, sovuq dinning dushmani. Bu bilan ishora qilyaptilarki, ya'ni ko'p amallardan odam bo'shashib qoladi sovuqda, ya'ni qaltirab ko'p yotgisi keladi-da. Odamni hali o'tiroq qilib qo'yadi sovuq. Nafslar sovuqda dangasa bo'lib qoladi. Ba'zi aytgan ekan, qalblar loydan yaratilgan. Shuning uchun ham qishda yumshaydi. Xuddiki loy qishda yumshagandek degan ekan. Hasan aytgan ekanlar, Hasan Basri. Qisht zakarun fihi liqoh. Ya'ni urchiydigan urug', erkak urug' deyapti qish. Yoz bo'lsa u nitoj, ya'ni işte tug'aydigan ayol urug' degan ekanlar. Bu bilan nimaga ishora qilyaptilar? Yoz unda hayvonlar tug'adi demoqchi. Va daraxtlar ko'karib tug'adi. Va yozda arablarda shuningchun ham robiy deb nomlaydi. Ya'ni bahorga nisbat beradi-da. Ammo odamlar soyif deb nomlagan narsani arablar qoyiz deb nomlaydi aslida. Ya'ni yozda asl nomi qoyiz. Uni soyif deb olgan odamlar soyif aslida bahorni nomi deyapti. Ya'ni muhim emas bu gaplar. Qishda harorat daraxtlarning ichiga singadi. Va meyvalar moddalari boylanadi. Ya'ni o'sha yerda urchiydi-da asl daraxt bag'rida. Va keyin yozda uni alomatlari ko'rina boshlaydi. Daraxtlar gul chiqaradi, so'ngra barg chiqaradi. So'ngra meyvalar zohir bo'lsa, ana shu quyoshning issig'i qattiqlashgan bo'ladi unda. Unda meyvalar pishadi shundan. Shuning uchun ham qishda fuqarolarga, faqirlarga sovuqni daf qiladigan narsalarni ravo ko'rish kerak. Bunda katta fazilat bor. Ko'mir, o'tin, gaz mana shunaqa narsalarni faqirlarga berish kerak-da yoki pulini. Mana Sofvon ibn Sulaym sovuq kechada masjiddan chiqqan ekanlar Madinada. Bitta odamni yalang'och holda ko'rganlar. Ya'ni yalang'och degani qip yalang'och bo'lmaydi albatta, ya'ni qishki kiyimdan yalang'ochda. Shunda kiyimini yechib haligiga kiygizgan ekanlar. Keyin endi bu kishi o'zi Madinada qarang, Sofvon ibn Sulaym. Shomda turib ba'zilar tushida ko'rgan ekan, Sofvon ibn Sulaym jannatga bitta ko'ylak kiygizib kirib ketdi degan tushida ko'rgan ekan. Bitta faqirga ko'ylak kiygizib tushiga kirib ketdi. Keyin Madinaga kelib o'sha odam qani o'sha Sofvon degan odam meni ko'rsanglar deb izlab yurgan ekan. Borib o'sha tushini ko'rganini aytib bergan ekan. Demak, mana o'sha qishki kunda sovqotib yurgan odamlarga o'sha isitish ularda kiyim kechagiga ko'miri mana bunda katta ajr bor. Chunki kerak bo'lsa gohida bu bilan inson diniga odam bergan bilan odam. Gohida dinidan hatto nuqsonga ketib qolishi mumkin-da, ibodat qilgisi kelmay, mana g'usul qilmay yuradi qancha odam sovuqda. Junub bo'lib boshqa ko'rib mana yoki ibodat qilmaydi, tahorat qilishga erinib boshqa qilib. Ana shuning uchun ham mana shu tomondan yordam bersa, diniga yordam bergan ham bo'ladi. Mis'ar radhiyallohu anhu bir arobiyni ko'rib qo'ygan ekanlar. Arobiy quyoshda oftob olyapti. Ya'ni quyoshda yastanib, issiq olib yotibdi ekan. Va arobiy aytar ekan, qish keldi.
mende bir dirham yok ve mana bunaqa narsa mu'minga xos, ya'ni mu'min o'zi shunaqa hayotda kambag'al bo'lib yashaydi deb o'zi she'r aytib yotibdi arabiy sovuqda qishki kuni quyoshda yotibdi ya'ni. Odamlar hammasi choponlar, boshqa narsalarni qirqib kiyib oldi. Men bo'lsa Makkani ochiq joyida ihromdagiga o'xshab yotibman. Ya'ni bitta lattani o'rab ihromdagi odamga o'xshab bitta zod o'rab yotibman deb o'ziga o'zi bechora arabiy nima berib, tasalli berib, she'r aytib yotib, sovqotib ya'ni oftobda. Shunda Mesar bunga rahmi kelib, choponini yechib unga kiygizgan ekan. Hop, bu ham endi ibodat demoqchida endi maqsad bundan. Ba'zi solih vazirlarga xabar kelibdiki, bir ayol 4 bolasi bor ekan, yetim bolalari, yalang'ochmish bolalari, och. Shunda o'sha podshoh bir kishiga buyurgan ekan, ularni oldiga borgin va o'zing bilan ularga yetarlikcha kiyim-kechak, taom olib borgin degan. So'ngra o'zini kiyimini ham yechib qasam ichgan ekanki, men bu kiyimimni kiymayman va isinmayman, hattoki menga kelib sen o'shalarni kiygizganing, qornini to'yg'izganingni xabar qilmaginingcha degan ekan. Podshoh endi mas'uliyat his qilganda, xalqimda bittasi bilan yalang'och bo'lib yotsa, men isib o'tirmayman deydi. Haligi odam borgan va qaytib kelib xabar qilgan, bo'ldi, ular kiyindi, to'ydi qorni deganda, podshoh sovuqdan qaltirab o'tirgandi deyapti. Podshoh ham kiyinmay o'tirgan. Keyin shundan keyin kiyimini kiygan ekan deyapti. Va Imom Termiziy rivoyat qiladilar Abu Said hadislaridan. Rasululloh sallam aytganlar: "Kim bir mu'minni och holida taomlantirsa, Alloh qiyomat kunida jannat mevalaridan uni taomlantiradi. Kim tashna holida bir mu'minni sug'orsa, Alloh qiyomat kunida rahiqul mahtumdan jannat sharoblaridan uni sug'oradi. Kim yalang'och holdagi bir mu'minni kiygintirsa, Alloh uni jannat yashil liboslaridan kiyintiradi" deganlar. Va Ibn Abu Dunyo isnod bilan rivoyat qilganlar, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytganlar, odamlar qiyomat kunida yap yalang'och bo'lib tiriladilar. Eng yalang'och va eng och holda tiriladilar va eng tashna holda tiriladilar. Kim Alloh azza va jalla uchun dunyoda birovga kiyim kiygizgan bo'lsa, Alloh unga kiyim kiygizadi shunda. Men inson o'ziga kiyim sotib olish kerak ekan-da, demak, qiyomat uchun. Ya'ni buni faqirga berib. Va kim Alloh uchun odamlarni taomlantirgan bo'lsa, Alloh o'sha kunda uni taomlantiradi, qiyomatda och kunida. Va kim Alloh uchun birovni sug'organ bo'lsa, Alloh uni ham o'shanda sug'oradi. Kim Alloh uchun birovni af etgan bo'lsa, Alloh uni ham o'sha kunda af etadi deganlar. Xullas, yana qishning fazilatlaridan biri, qish insonga jahannam izg'irini eslatadi, izg'irini, sovug'ini. Va bundan panoh so'rashlikni keltirib chiqaradi. Endi buni ham o'sha yuqorida aytganimizdek, dunyoga oxirat ko'zi bilan nazar solgan odamgina qiladi-da endi. Bo'lsa, sovuq qattiq bo'ldi deb sovuq suv kipam o'tiraveradi odamlar endi. Va yana Abu Hurayra hadislaridan keladi, Abu Said al-Xudriy hadislaridan yana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar: "Agarda qattiq sovuq kuni bo'lsa, banda o'shanda la ilaha illalloh, qanday ham qattiq sovuq, Allohim men sendan jahannam izg'irinidan panoh so'rayman" desa, Alloh jahannamga aytar ekan: "Bandalarimdan bir banda mendan seni izg'iringni panoh so'rayapti va men seni guvoh qildim, uni men panohladim" der ekan. Va odamlar aytishdiki, jahannamni izg'irini nima u yo Rasululloh deganda, Rasululloh aytgan ekanlar: "Bir uy bo'ladi jahannamda. Unga kofir tashlanadi. Unda kofir parchalanib ketadi sovuqligi qattiqligidan." Buni kecha ham o'qigandik. Shunda mana endi rivoyatlarda keladi, Zubaydul Yomiy degan bir zot bir kecha tahajjudga turgan ekanlar. Obdastasini borib olib tahorat qilaman desalar, qo'llarini o'sha obdastdagi suqtilar, suvni qattiq sovuqligini sezdilar. Sovuq qattiqligidan muzlab qolay dedi qo'li obdastdagi solganda. Shunda o'sha jahannamni izg'irinini esladi. Qo'li obdastda turgandi. Tonggacha chiqarmadi deyapti. Shu jahannamni eslaydi-da, tonggacha qo'lini obdastada muzdek suvdan olmadi. Keyin cho'risi kelgan ekan, qarasa mana shunaqa bo'lib obdastdagi haligi qo'lini solib o'tiribdi-da bomdodda ham hojasi. Cho'risi aytgan ekan: "Nima bo'ldi, ey hojam, sizga bu kecha namoz o'qimadingiz, har kecha o'qirdingiz" degan. "Mana unaqa qilib o'tiribsiz, qo'lingizni obdastaga tiqib" deganda, haligi odam aytgan ekan: "Ey xolingga voy bo'lsin seni cho'ri" degan. "Men qo'limni obdastaga tiqib o'tiribman,
menga suvni salqinligi, ya'ni muzdaligi qattiq bo'ldi. Bu bilan men o'sha jahannam izg'irinini esladim. Allohga qasam, lekin o'sha eslagandan keyin demoqchi. Hatto sen meni oldimga kelguningcha sog'ligini sezmadim lekin degan. Yani bir de Alloh yengillatib beradi keyin unga mana. Mana qara, ko'r degan. Lekin buni sen birovga aytma, men tirik ekanman degan. Ixlosini o'ylaganda, ya'ni suv isib qopti unga degan gap chiqmasin. Buni hech kim bilmagandi, to' o'lguncha o'sha kishini. O'lgandan keyin cho'ri chiqib aytib bergandi mana. Va yana sahih hadisda keladi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Jahannamni ikki marta nafas olishi bor. Qishda bir nafas oladi, yozda bir nafas oladi. Sizlar topadigan eng qattiq sovuq o'sha jahannamni nafas olgandagi qishdagi nafasidan deganlar. Va sizlar topadigan eng qattiq issiq ham jahannamni otashidan deganlar. Va Ibn Abbos roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. U kishi aytgan ekanlar, jahannam ahli issiqdan panoh so'raydi, ya'ni yonib ketdik, kuyib ketdik deb. Ularga shunday sovuq shamol keladi, suyaklarini parchalab oladi sovuqligidan. Mana sizlarga deb. Ular keyin issiq so'ray boshlaydi. Issiq ber, issiq ber deb. Ya'ni shunaqa qildim, siz har xil kuyga solib azoblanaveradi ularni. Mujohiddan keladi aytgan ekanlar. Ular sariga jahannam issig'idan zamharirga qarab, jahannam muzday sovug'iga qarab qochadilar. Agar o'sha sovuqqa tushsalar, unda sovuq ularni suyaklarini parchalab tashlaydi. Hattoki g'ichirlashi eshitiladi suyaklarini. Mana qisirlab yorilib-yorilib parchalanadi. Va kab aytgan ekanlar. Jahannamda sovuq bor, zamharir deyiladi. Bu go'shtni tushirib qo'yadi, ya'ni teridan uzib oladi-da sovuqligidan. Hattoki keyin ular jahannam issig'idan panoh so'ray boshlaydi. Ya'ni jahannam issig'i kelsin deb duo qilib yotadi-da keyin. Sovuq hali ularda badanidan shunday go'shtlarini ishlab olganlar. Abdulmalik ibn Umayrdan rivoyat qilinadi, u kishi aytgan ekanlar. Menga xabar yetdiki, jahannam ahli jahannam xozinidan, ya'ni jahannam farishtasidan ularni o'sha yoniga jahannamni bir chetiga chiqarishlikni so'raydi. Ya'ni o'sha sovuq joyiga chiqarishlikdi-da. Ular chiqariladilar. Shunda sovuq ularni o'ldiradi, ya'ni o'ldigidek qiladi-da. Hatto keyin yana unga qaytadilar. Fadakhaluha mimma wajadu min al-bard. O'sha undan sovuq, qattiq sovuqni topgandan keyin yana qaytib kiradi issiqqa demoqchi. Jahannam tashqasiga chiqib, yana keyin sovuqligidan issiqqa qochib kiradi jahannamga. Bularni bu manxara qilishda go'yoki endi. Alloh taolo shunchidan oyatda aytadi mana, naki salqinni, naki bir sharobni totmaydilar. Jahannamda yo'q salqinlik ya'ni. Illo qaynagan suv va g'ossaq, bir rivoyatda yering deyiladi. Ularga ana shu qaynagan suv va yering quyiladi. Jazaa'an wifaqo, bu ularni amaliga muvofiq jazodir deydi. Va ayni Alloh taolo aytadi, hada mana فَلْيَذُقُوهُ حَمِيمٌ وَغَسَّاقٌ qaynagan suv yeringlarni totinglar deydi. Xo'p, nima edi u g'assaq bir tafsirida? Bu jahannamning sovug'i deyilgan ekan. Bu ham zarar yo'q, ikki xil usul tafsir qilinsa ham. Demak, bir issiq, bir sovuq bilan jazolanadilar deganida bu. Bu sovug'idan kuydiradi. Olov issig'idan kuydirsa, jahannamning sovug'i sovug'idan ham kuydiradi. Mujohid aytgan ekanlar, bu shunday sovuqki, ular u sovuqligidan uni sovuqligini totolmaydilar, deyapti. Mazza qiladigan sovuq emas-da, ya'ni. Ba'zan shu sassiq sovuq degan ekan, g'ossaq degan, ya'ni. Ajalan Alloh taolo min jahannam bi fadlihi va karami. Ya'ni bu ham o'sha yering degan tafsiriga muvofiq ketadi-da mana shunda. Masalan, muzdek yeringda, ya'ni bo'lishi mumkin bu. Ya man tutla alayhi awsafu jahannam. Endi bir kishiki unga mana jahannam sifatlari unga aytib berilsa, va uni nafas olishini har yil ko'rar ekan odamlar, bir yozda bir, qishda bir. Hattoki shuni his qilar ekan. A shunda jahannamni hali sovug'idan, issig'idan alam chekar ekan dunyoda turib odam. Endi qanday qilib o'sha jahannamga kirishni taqozo qiladigan ishlarni bu qaysarlik bilan qilib yuradi endi? Ya'ni Alloh dunyoda ikki marta ko'rsatyapti ekan har yili jahannamni. Bu bilyapti. Va yana bilasan ertaga o'sha yerga borishingni, agar shu turishda ketsang. 70 ming yugan bilan yugallanasan borib, ya'ni zanjir bilan zanjirlanasan. Va nadomat qilasan keyin. Sen jahannamning otashiga yoki shunday izg'iriniga yoki chidaysanmi deyapti. Qul va takallam, ana o'zing ayt va gapir deyapti. Ma kana solahuka yurja,
yani seni bu sağlık buluşuyor, ümit bu mu yaptı? Yani ne mi için ümit bu mu yaptı? Diyeceğim bir saval tarzı net yap bunu. Vallahi alam, ben şu da kış fasli hakkındaki mevzu tügedi. Demek yıl fasilleri hakkındaki mevzunu tügettik. Bahar, yaz, kür, kin kış nimeligi, mumunlu bu baharı mevzusu ikenligi hakkında, tutta fasil hakkında mevzu tügedi. Kingi mevzu tavbanı zikri, tavba gündeş ölümden avval ve umurdu tavba bilen tügetiş hakkındayken ve umur vazifeleri ve kitabını hatimesi hakkında mevzular kiledi. Allah'a alem.